Assalomu alaykum, aka, yaxshimisiz? Qayerga ketyapsiz endi, xudo xohlasa? Yevropaga o'tib ketamiz, xudo. Ha, yo'q, Germaniyagami? Yo'q, Bolgariya. Work and travelmi? O'sha work and travel ochilibdi-da. Qayerda o'qiysiz? Qo'qonda o'qiymiz, Qo'qondan kelyapmiz. Ha, universitetinglar xususiymi? Turkiyada ozgina dam olasizlar, o't ko'rasizlar, keyin сразу пересадка olgansizlar, o'tda olasizlarmi anaqa? Yo'q, пересадка avtobusda bo'ladi. Avtobus olib boradimi? Ha, yo'q. Necha kun ketadi yoki necha soat? Примерно 8 soat. 8 soat. Istanbulda oldin ham bo'lgan bo'lsangiz, qayerda yoqadi Istanbul ko'proq? Endi Istanbulda Galata atrofi yoqadi. Dengizni aylanishdagi. Bitta чехол sovg'a qilaman. Mana bunaqa lenta o'rab olish shart emasda. Bizning чехол imizda, xudo xohlasa, ko'zga tashlanib turadi. Mana bunaqa stretchlash ham shart emas. Chamadoningiz qora ekan, bitta qora modelimizdan sizga sovg'a qilaman. Maylimi? Eng zo'r paytlar bo'lsa kerak menimcha. O'rtoqlar bilan sayohat qilish. Nima desa bo'ladi? Gashti boshqacha bo'lsa kerak. 3 oyda, to'g'rimi? 3 oy. 3 oy, ha? Yana 3 oy Turkiya. Yo'q, 3 oy Turkiyami? Mana bu qopi mabodo bu moy bo'ladi-yu, isqirt bo'lganda mana bu qopini ichiga solib qo'ysangiz, xudo xohlasa, kir bo'lib ketmaydi. И keyin buni yuvsangiz ham kichkinlashib, kattalashib ketmaydi, rangi ham o'chib ketmaydi. Mabodo bizlarda bizlarning mahsulotlar kerak bo'lsa, Instagramda sahifamiz Safarku, Uzum marketda ham bor, mabodoga bemalol ko'rsangiz bo'ladi. Nomi mana bitta, mabodo esingizdan chiqib qolmasligi uchun mana bitta ham bor. Ha, Safarku. Ha. Instagramda bu. Yaxshi boring, salomat bo'ling, yaxshilikni ko'rishaylik, yaxshilikka xizmat qilsin. Salomat bo'ling.